Assalomu alaykum daryo kuzatuvchilari. Bugun ko'pchilik o'zbekistonliklar uchun qiziq mavzulardan biri Green Card hamda Amerikada yashash va ishlash mavzusida suhbatlashmoqchimiz. Suhbatdoshimiz, hamkasbimiz Amerika ovozi teleradiosi muxbiri Nabohor opa Imomova. Nabohor opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Islombek. Keling, Green Card o'zi qanday imtiyoz ekani haqida boshlasak dastlab suhbatimizni. Ayrim odamlar Green Card yutsa bo'ldi, AQShda ish tayin, mo'may pul tayin degan qarashlari bor ko'pchilik orasida. Umuman bu qarashlar qanchalik to'g'ri? O'zingiz ham teleradio kanal orqali lavhalar qilgansiz bu mavzuda, qisqacha sharhlab bersangiz. Islombek, men o'zim Qo'shma Shtatlarda 2001-yildan beri bo'lsam, undan oldin hali O'zbekistonda yashab yurgan paytimda, talabalik davrimda 1990-yillarning o'rtasida ham Green Card qiziq mavzu edi O'zbekistonda. Albatta o'sha paytda bu bahoyat yangi bir narsa edi, nima ekanini deyarli hech kim bilmas edi va 1 dollar to'lab har yili to'ldirishingiz mumkin edi anketani. Va o'zim O'zbekistonda yashab yurganimda biror marta bu lotereyani yutganlar bilan gaplashmaganman. Lekin mana keyinchalik 2000-yillardan boshlab yutganlarning soni ham osha boshladi va albatta o'ynayotganlarning ham, lotereyani o'ynayotganlarning ham. Umuman olganda Green Card lotereyasi 1990-yildan beri taklif etiladi, ya'ni tarixi ancha uzun va Kongressning maxsus hujjati bilan amalga oshirila boshlagan. Maqsad shuki, immigrantlar kam keladigan jamiyatlardan Amerikaga muhojirlarni taklif qilib, ularga doimiy yashash va ishlash imkoniyatini berish bu diyorda va shu tariqa bu jamiyatni madaniy, diniy jihatdan rang-baranglashtirish. Endi bilasiz, Qo'shma Shtatlar muhojirlar asos solgan jamiyat va o'zining o'sha immigrant tarixi bilan bag'oyat faxrlanadi. 55 ming immigratsion viza hadya sifatida taklif qilinadi har yili va mana shu hadiyadan foydalanish uchun, uni qo'lga kiritish uchun siz lotereya o'ynaysiz va lotereya odatda oktyabr oyida o'ynaladi kelgusi yil uchun va o'sha kelasi yilning may oyi boshida keyin yutganlar e'lon qilinadi. Bu elektronik lotereya, ya'ni shaxsan qo'lda kimdir o'tirib hujjatlarni titkilab tanlamaydi, balki elektronik ravishda siz tanlanasiz. Endi tanlanganingiz e'lon qilinganidan keyin immigratsion viza uchun topshirish imkoniyati beriladi. Ya'ni siz lotereya o'ynab, mana shu viza uchun hujjat topshirish imkoniyatini qo'lga kiritasiz xolos. Ya'ni yutdim degani bu albatta siz Green Card'ni oldingiz degani emas. Green Card'ni oddiy qilib aytadigan bo'lsak, yuqorida qayd etganimdek, Qo'shma Shtatlarda doimiy yashash va ishlash uchun hujjat olish. Uni siz immigratsion viza orqali olasiz. Ya'ni siz Qo'shma Shtatlarga immigratsiya qilasiz. Lekin bu karta faqatgina lotereya orqali berilmaydi. Har yili Amerikada allaqachon yashayotgan odamlar, tashqarida yurganlar boshqa yo'llar bilan ham bu Green Card'ni olishi mumkin. Bunday ruxsatni, masalan, ish joyingiz homiylik qilishi mumkin. Agar siz Qo'shma Shtatlardagi biror bir kompaniyaga kerak bo'lsangiz, amerikalik bilan turmush qurgan bo'lishingiz mumkin yoki Amerikada farzandingiz yashayapti, u allaqachon doimiy u yerdagi rezidentga aylandi va sizni ota-onasi sifatida taklif qilishi mumkin. Ya'ni Green Card'ning olish yo'llari bor, lekin lotereyada yutish degani bu siz immigratsion viza uchun topshirishingiz mumkin degani. Murakkab bir jarayon, aslida undan keyin boshlanadi. Viza olish masalasi ham murakkab demoqchisiz? Albatta, viza olish hamisha murakkab. Mana hozir shu kunlarda deylik, minglab o'zbekistonliklarga siz bu lotereya o'yinida tanlandingiz degan xabar bordi. Bu degani endi siz DS-260 degan formani to'ldirish kerak va bu forma qabul qilingach ko'rib chiqiladi. Agar ma'qul topilsangiz, ya'ni o'sha talablarga, dastlabki talablarga javob bersangiz, bu sizga ma'lum qilinadi va keyin astalik bilan o'sha protsedura boshlanadi. Konsullik mamlakatingizdagi o'sha AQSh konsulligi siz bilan aloqaga chiqadi va keyingi jarayonlarni tushuntiradi. Endi siz formani to'ldirdingiz, yubordingiz. Ko'p hollarda sizga umuman hech qanday javob kelmasligi mumkin. Kommunikatsiya qilinmadimi, demak tanlamagansiz. Ya'ni undan keyingi bosqichga o'ta olmagansiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ham o'qib qolamiz. Green Card o'ynalayotgan hududda ham farqi bor. Ba'zi hududlarda ko'proq chiqishi mumkin, ba'zi hududlarda kamroq chiqishi mumkin deb
Umuman ko'p mishmishlar bor. Umuman bu mishmishlar qanchalik asosli bunga munosabatingiz umuman tahlilchi sifatida? Endi bilaman, Islomobek o'zim ham eshitaman. Masalan, O'zbekistonning turli viloyatlarida yurganimda deyarli eng ko'p tilga olinadigan narsa Samarqanddan ko'p uchar ekan. Samarqandda biror bir gap bormi? U yerda qandaydir bir mafiya bormi? Bu bilan shug'ullanadigan qandaydir bir to'dalar bormi? Shunday bir tizim bormi? Tarmoq bormi? Deb so'rashadi. Endi Samarqand viloyatidan yutganlar ko'p va buni o'zim ham kuzataman. U yerda demak ko'proq odam o'ynagan, ya'ni qancha ko'p odam o'ynasa uning ehtimoli shunchalik oshadi. Aytganimdek 55 minggina maksimum beriladi bu viza mana shu lotereya orqali har yili. Ya'ni birinchidan siz vaqtida topshirishga ulgurishingiz kerak bu immigratsion viza uchun. Keyinroq topshiradigan bo'lsangiz, masalan deylik 2-3 oy o'tib kechikib qolishingiz mumkin va albatta tanlanish imkoniyatingiz ham pasayadi. Lekin o'rtacha olganda har yili 11 milliondan oshiq odam o'ynaydi bu lotereyani. Ya'ni uni yutish ehtimolingiz 200tadan bitta odatda. Demak, qanchalik ko'p bo'lsa, endi statistikani tushunadigan odamlar buni bilishi kerak. Ehtimoli ham yutish ehtimoli ham shu qadar yuqori. Lekin bu yerda qandaydir bir konspiratsiya, qandaydir bir formula yo'q. Buni biz bilmaymiz, buni hech qachon eshitmaganmiz va bu borada so'raganimizda kulishadi bu yerda. Tanlanish jarayoni qanday bo'ladi? Shaxsni imkoniyatlariga qaraydimi yoki boshqa sabablar bormi? Lotereya anketasini to'ldirayotganingizda albatta u yerga haqiqatni yozishingiz kerak. Ya'ni o'z o'sha biografik informatsiyangizdan boshlab qolganlarigacha. Va keyin tanlanganingizdan keyin siz elakdan o'tkazila boshlaysiz. Ya'ni u yerda yozganlaringiz endi haqiqat bilan, ya'ni faktlar bilan mos kelishi kerak. Albatta bu yerda konsullik tekshiradi, undan oldin ham chig'iriqdan o'tasiz, intervyu paytida bu borada savollar beriladi, xavfsizlik tekshiruvi bor, nozik jarayon, lekin odatda o'sha anketada yozganlaringiz qo'pol xatolar bo'lmasligi kerak. Ba'zida masalan ismning noto'g'ri yozilishi ham arizaning anketaning bekor qilinishiga olib borilishi mumkin. Ya'ni olgan ma'lumotingiz, oilaviy maqomingiz, manzilingiz, qachon tug'ilganingiz va boshqa muhim faktlar joyida bo'lishi kerak. Shu bois biz hamisha maslahat beramiz, anketani to'ldirayotganingizda rostgo'y bo'ling. Keyingi formalarni to'ldirayotganingizda ham ehtiyot bo'ling. Ayrim xatolar bor, konsullik bizga aytadi, uni to'g'rilash mumkin. Lekin asosiy ishni bu yerda Kentucky shtatidagi maxsus markaz qiladi. Ya'ni konsulliklarga faqatgina mana shu markaz elagidan o'tgan hujjatlar boradi va o'sha borganlariga qarab keyin konsullik siz bilan ishlaydi. Agar Kentuckydagi byurodan o'tmasangiz, demak konsullik siz bilan hech qachon aloqaga chiqmasligi mumkin. Green card yutilgandan keyin viza olishga ham erishgan inson, aytaylik o'zbekistonlik, ishga kirish imkoniyati qanday bo'ladi? Borib o'zi ish izlash kerak bo'ladimi yoki qandaydir takliflar bo'lish kerak bo'ladimi? Jarayon qanday kechadi? Siz mana lotereyada tanlandingiz, endi immigratsion viza uchun topshirishingiz mumkin degan xabarni olganingizdan keyingi bir necha oyni mana shu hujjatlashtirish uchun sarflaysiz. Bu yerda tibbiy ko'riklar ham bor. Deylik, mana shu jarayondan o'tdingiz, hammasi yaxshi va sizga immigratsion viza berildi. Immigratsion vizani olganingizdan keyin Qo'shma Shtatlarning darvozasi sizga ochiq, borib yashashingiz mumkin. Endi odamlar odatda tanishlarining, yaqinlarining oldiga borishga intiladi va ularning yordamiga tayanadi. Odatda bu nihoyatda muhim faktor. Bizdan ko'p so'rashadi o'zbekistonliklar va boshqa markaziy osiyoliklar, qayerga borsam ekan, mening yaqin tanishlarim ham yo'q, do'stlarim ham yo'q, nima qilay deb. Endi o'sha paytda masalan men o'zim maslahat berib kelaman, imkon qadar ingliz tilini ozgina bo'lsa ham o'rganib oling bu yerga kelguningizcha, chunki bu yerda siz nihoyatda imkoniyatlaringiz cheklangan bo'ladi. Agar biror bir do'stingiz bo'lmasa va bu judayam kamdan kam hollarda, chunki baribir markaziy osiyoliklar hozir yuzlab mingni tashkil etadi Amerikada, topish mumkin uzoq uzoq tanishlarni bo'lsa ham, lekin o'zingizga ishonishingiz kerak. Sizdan boshqa bu yerda
ayanadigan odamingiz yo'q. Ya'ni eng yaqin do'stingiz sizning o'zingiz bo'lasiz. Chunki hammaning o'z hayoti bor, o'z tirikchiligi, tashvishi bor. Albatta yordam berishga harakat qilishadi, vatandoshlar qo'llab-quvvatlashadi, lekin bu yerda siz hayotingizni yana noldan boshlayotgan bo'lsangiz, ayniqsa oilangiz bilan, farzandlaringiz bilan bog'chaga, maktabga boradigan deylik avlodlaringiz bilan kelayotgan bo'lsangiz, qiynalasiz, bu tabiiy. Ya'ni siz ruhan bu qiyinchiliklarga, sinovlarga tayyor bo'lishingiz kerak va bunga tayyorlanishning asosiy yo'li albatta tilni o'rganish, o'tirib ozgina izlanish, qaysi shaharga ketyapman, cho'ntagimda qancha pulim bor, nima qilishim kerak, qanday rejalashim kerak degan bir deylik strategiya ustida siz bosh qotirishingiz kerak. Endi yuzlab green card yutganlar bilan muloqot qilgan bo'lsam, shu kungacha ya'ni Qo'shma Shtatlarga kelib joylashganlar bilan ularning aytadigani shuki, oilangizni darrov olib kelmang. Agar o'sha ota bo'lsangiz, ona bo'lsangiz, o'zingiz oldin keling, oilangizning o'sha Amerikaga osonroq moslashishi mumkin bo'lgan a'zosi kelib bu yerda hayotni boshlab, o'sha fundamental sharoitni tayyorlagandan keyin boshqalar rastalik bilan kelishi mumkin deb. Va O'zbekistondagi mulkingizni, uy joyingizni masalan sotishga shoshmang, u yerdagi aloqani uzmang. Mana shunday hollarni ham ko'rganman. Islombek hamma o'sha ko'chmas mulkiniyu boshqa narsalarini sotib bo'ldi. Endi O'zbekiston men uchun faqatgina tarixiy vatan bo'ladi. Bu yog'i Amerika deb kelganlar, bu yerda keyin qiynalishga ham, O'zbekistonga qaytib borish uchun ham imkoniyatlari cheklangan bo'lgan. Ya'ni hamma narsani bir paytda hal qilishingiz shart emas. Sizga Amerika eshigi ochildi, balki boshida sinab ko'rishingiz kerakdir o'zingizni u yerga borib, balki sizga yoqmas bu yurt. Ya'ni bularni ham hisobga olishingiz kerak. Imkon qadar moslashuvchan bo'lish bu yerda tavsiya qilinadi. Endi Amerika tomoni siz uchun nima qiladi? Sizga eshikni ochadi xolos. Boshqa bu yerda sizga hech qanday yordam yoki sharoit taklif qilinmaydi. Siz o'zingiz kelasiz, qayerda yashashingizni o'zingiz hal qilasiz. Sizga masalan yashash uchun qo'lingizga hech kim pul bermaydi, vaqtincha ish joyi bilan ham ta'minlamaydi. Siz kelib, o'rnashib, ish topib hayotingizni yo'lga qo'yasiz. Albatta endi muhojirlarga, emigrantlarga madad ko'rsatadigan xayriya tashkilotlari bor, hukumat tashkilotlari bor, lekin ular ham odatda o'sha yo'qsillarga yoki imkoniyati baho cheklangan odamlarga qaraydi. Avvalo, agar siz oliy ma'lumotli bo'lsangiz, ingliz tilini bilsangiz, yosh bo'lsangiz, g'ayratingiz bo'lsa, albatta sizga bir mustaqil, o'zini eplab keta oladigan individual sifatida qarashadi va yordam ham e'tibor ham shunga yarasha bo'ladi. Ya'ni green card yutib, immigratsion viza olib, Amerikaga keladigan bo'lsangiz, oddiy qilib aytadigan bo'lsam, Islombek o'zingizdan yaqin va ishonchliroq do'stingiz yo'q, o'zingizga tayanasiz faqat bu yerda. Yuzlab green card yutganlar bilan muloqotda bo'ldim deb aytayapsiz. O'zbekistondan Amerikaga borib yashayotganlar mutlaq ko'pchiligi, aksariyati qanday ishlar bilan shug'ullanishadi? Albatta buni ham kuzatgansiz. Va yana bir narsani aytib o'tsangiz, Amerikada masalan bir oylik yashash uchun minimal miqdorda qancha xarajat qilish kerak bo'ladi? Agar bu yerdan ketmoqchi bo'lganlar, O'zbekistondan Amerikaga bormoqchi bo'lganlar, o'zi bilan qancha pul olib borish kerak? Endi albatta masalan Green Card lotereyasi o'ynaganlar ketishni xohlaganlar bo'ladi. Ularda o'sha xohish bor, iroda bor, energiya bor qaysidir jihatdan va bu yaxshi va keyin o'ta hayajonli davrni boshdan kechirishadi. Ayniqsa agar immigratsion viza beriladigan bo'lsa, Amerika eshigi ochiladigan bo'lsa va men turli yoshdagilarni ko'rdim. Hatto masalan 60'dan oshib kelganlar bor. O'zbekistonda allaqachon nafaqaga chiqib, keyin bu yerga kelib hayotini noldan boshlab, bu yerda yangi kasb hunar o'rganib, tilni ham eplab, yangi bir turmush boshlaganlar bilan ham tanishman. Lekin shu bilan birga yoshroq qo'lidan ish keladigan paytida kelib ham yo'lini yo'qotib, yana O'zbekistonga qaytib ketishga ahd qilgan yoki bu yerda qiynalib qolgan, o'zini baxtsiz va omadsiz hisoblaydigan vatandoshlarni ham ko'rganman. Ya'ni ekstremal holatlar har bir avlod vakilida bo'ladi. Lekin agar insonda kuchli iroda bo'lsa, xohish bo'lsa, siz tirishqoq bo'lsangiz, sabr qanoatli bo'lsangiz, mehnatkash bo'lsangiz, yo'lingizni topib ketish ehtimolingiz nihoyatda yuqori. Agar siz O'zbekistonda ham ishini biladigan,
o'qigan, hunarli, albatta siz fan kandidati bo'lishingiz shart emas, lekin qo'lingizdan bir ish keladigan bo'lsa, bu yerga ham moslashib ketishingiz shunchalik oson bo'ladi. Ya'ni hunarli odam bu yerda ham ko'chada qolmaydi. Bobo aytganidek, hech kim sizga yordam bermasa-da, juda bo'lmasa oddiy muloqot qila olsangiz, ingliz tilida sizga ish bor. Endi kelib oqsiz yiliga, bu yerda maosh deganda yillik hisob ko'pincha tilga olinadi. Masalan, 100 ming, 150 ming topmasligingiz mumkin ba'zi amerikaliklar singari, balki 40 yoki 50 ming dollar toparsiz. Bu ham yomon emas boshlang'ich uchun. Va arzonroq joylarda yashash tavsiya qilinadi. Kelib oqsiz, masalan, o'sha San Francisco markazida yoki Chicago markazida yoki New Yorkda yoki Washingtonda mana-man degan xonadonlarda yashamasligingiz mumkin. Kichikroq kvartiralarda, arzonroq joylarda, balki hatto yotoqxonalarda ham yashashingiz mumkin boshda. Ya'ni siz shunga tayyor bo'lishingiz kerak. Muhojirlik sinovlariga o'zga yurtda, mana qayta-qayta aytyapman, hayotni nuldan boshlash kerak va cho'ntagingizda ozgina bo'lsa ham pulingiz bo'lishi kerak kelganingizda, chunki hech kimdan bu yerda qarz so'ray olmaysiz va umuman qarz beradiganlarni ham topishingiz nihoyatda qiyin bo'ladi. Albatta, kelib bank hisobi ochishingiz mumkin va o'sha bank xizmatlaridan foydalanasiz, lekin sizga bu yerda masalan kredit olish uchun ham o'ziga xos moliyaviy tarix kerak. Aytganimdek, o'zingizga o'zingiz ishonishga majbursiz. Endi yana bir tavsiyam, odatda arzonroq shaharlarga kelib yashash. Endi arzonroq joyning o'zi yo'q, bunday olib qaraydigan bo'lsak, endi katta shaharlar baribir qimmat Qo'shma Shtatlarda. Va u yerda masalan o'sha ijtimoiy himoya degan narsa bor Amerikada. Agar siz o'sha minimal xarajatlaringizni qoplay olmasangiz, o'zingizni yegulik bilan, turar joy bilan ta'minlash imkoniyatiga ega bo'lmasangiz, hukumat sizga yordam beradi. Lekin bunga erishish uchun ham o'sha muayyan talablarni qondirishingiz kerak. Masalan, Vashington yoki Nyu York yoki boshqa qimmat shaharlarda siz har kuni ovqatlana olishingiz, o'zingizga qaray olishingiz uchun 1,5 mingdan 2 ming dollargacha pul kerak sizga oyiga. Va bu bilan siz kambag'al hisoblanasiz, lekin och qolib ketmaysiz. Bu lekin agar oilangiz bo'lsa, sizga tobe boshqalar, qaram boshqa odamlar bo'lsa, bu pul bilan yashash mumkin emas. O'rtacha masalan, hozirgi mana hisoblarga qaraydigan bo'lsak, endi inflyatsiya Qo'shma Shtatlarda nihoyatda yuqori, deylik, O'zbekistondan kelayotgan oilalarning o'rtacha deylik, kattaligi bu 2 farzand, er-xotin va 2 farzand. Bu degani sizga kamida 3 yotoqxonali uy kerak. Ya'ni davlat har bir farzandingiz uchun alohida yotoqxona bo'lishini xohlaydi. Siz uyni ijaraga olayotgan bo'lsangiz ham, sotib olayotgan bo'lsangiz ham. Endi odatda odamlar darrov sotib ola olmaydi, ijaraga oladi. Va sizga o'sha ijaraga kvartira berayotgan bizneslar, o'sha binolarning egalari ham qonuniy talablarni inobatga olishi kerak. Ya'ni siz 2 farzandingiz bilan 1 xonali uyda yashay olmaysiz Amerikada. Bu noqonuniy hisoblanadi aksariyat hududlarda, ya'ni aksariyat shtatlarda va tumanlarda. Har bir mahalliy deylik, o'sha hududning o'z qonun qoidalari bor. Endi Vashingtonda yoki mana Vashingtonga qo'shni Baltimore shahrida siz 2 farzandingiz va o'zingiz uchun ijaraga uy olmoqchi bo'lsangiz, bu eng arzoni deylik, agar omadingiz chopsa balki 1,5 ming, 2 ming dollarga topishingiz mumkin, lekin ancha xarob holatdagi kvartira haqida gap ketmoqda. Sal deylik, yashash uchun osonroq bo'lgan, barcha qulayliklarga ega joy qidirayotgan bo'lsangiz, bu 3 ming, 3,5 ming dollargacha boradi oyiga. Ya'ni oddiy bu xarajat. Endi haftasiga masalan yegulik uchun 400-600 dollar sarflashga majbur bo'lasiz 4 a'zolik oila uchun. Bu endi hammasi nisbiy hisob. Eng arzon do'konlarga borishingiz mumkin, sifat pastroq mahsulotlar olishingiz mumkin, kimdir sizga yordam berishi mumkin, xayriya tashkilotlaridan yoki bu yerda food bank deydi, o'sha oziq-ovqat zaxiralari bor, yo'qsilman deb agar murojaat qiladigan bo'lsangiz, ular ham sizga yordam ko'rsatishi mumkin muayyan davr mobaynida. Ya'ni yordam olasiz, lekin men shuni ham bilaman, Islombek, baribir o'sha Amerika
orzusi ketidan kelganlar, Amerika orzusi bilan yashaganlar, o'ziga xos o'sha boya boshlatganimdek hayajon bilan bu yerga kelib qolganlar albatta qiynaladi, chunki real hayot baribir oson emas. Bu yerda va kutganingizdek emas. Aksariyat hollarda oyoqqa turib olguningizcha ancha xavotirda bo'lasiz, qiynalasiz ruhan, zarba yeyishingiz mumkin ruhan, ya'ni siz kutganingizdan ancha boshqacha. Bu yerda hayot achchiq haqiqat har doim ham sizni xursand qilmaydi, to'g'rimi? Ya'ni qiynalishga tayyor bo'lishingiz kerak, lekin boshida kelib ozgina shokka tushib keyin darrov o'ziga kelib hayotini izga tushirib olganlar ham juda ko'p, minglab sonlarda. Nafaqat o'zbekistonliklar, umuman har qanday mamlakatdan kelgan immigrantlar odatda xizmat ko'rsatish sektorida ishlaydi. Mehmonxonalarda bo'lishi mumkin yoki keksalarga qarash xizmatlari bu yerda nihoyatda keng tarqalgan, oddiyroq ishlarda. Endi qora ishlar deyishimiz mumkin, masalan, hamma ham o'tirib idish tovoq yuvayotgani yoki pol artayotgani yo'q bu yerda, lekin siz boshqa ishlarni qilishingiz mumkin. Ya'ni ingliz tilingizni charxlab olguningizcha balki shoferlik qilarsiz, taksi xizmatlarida ishlarsiz, qorovul bo'lish mumkin yoki hamshiraning yordamchisi bo'lishingiz mumkin New Jersey shtatida yoki mana Florida shtatida yoki hatto mana Vashingtonga qo'shni Maryland va Virginia shtatlarida ham restoranlarda ishlashadi, kichik va o'rta bizneslarda ishlashadi. Sobiq ittifoqdan, ya'ni bir paytlar o'sha SSSR tarkibida bo'lgan mamlakatlardan kelib oldinroq bu yerda o'z qurilish bizneslariga, turizm bizneslariga, masalan mehmonxona bizneslariga yoki boshqa o'sha servis sektoridagi o'rta va kichik bizneslarga asos solganlar ham aynan mana shu kelayotgan muhojirlarni ishga olishadi va ularga yordam ko'rsatishadi va buning boshqa bir sababi ham bor. Maosh pastroq bo'ladi, ya'ni ularga arzon ishchi kuchi sifatida qarashadi. Lekin shunday odamlarni ham bilaman, Islombek keliboq o'zi xohlagan sohasida ishga kirib, bu yerda ozgina tajriba oshirib, karyerasi avj olganlar ham ko'p bu yerda. Ya'ni tirishqoq bo'lsangiz, tilni bilsangiz, allaqachon masalan Amerika universitetlarini bitirgan bo'lsangiz, bu yerda o'qib ketgan bo'lsangiz yoki u yerda o'qib xalqaro tashkilotlarga ishlagan bo'lsangiz, ya'ni o'quvingizga va tajribangizga qarab omad ham keladi va imkoniyatlar eshigi ham ochiqroq bo'ladi, lekin boshida baribir qiynalasiz. Oxirgi vaqtlarda ko'p xabarlarda o'sha Meksika chegarasini kesib o'tish orqali Amerikaga o'tishga urinayotganlar ko'pligi haqida xabarlar chiqyapti. Afsuski, ular orasida o'zbekistonliklar ham bor. Aytaylik, uyi, mashinasi yoki mol-mulkini sotib ham o'sha Meksika orqali o'tishga urinyapti. Umuman, Amerikada noqonuniy kirgan odamlar yashash imkoniyati qanday bo'ladi? Ishlash imkoniyati qanday bo'ladi? Bunga o'zingizni o'rganishlaringizni misol qilib keltirsangiz. Endi birinchidan biz hech kimga va o'zim ham shaxsan hech kimga chegarani buzib Amerikaga kirishni aslo va aslo tavsiya qilmayman. Bu xavfli, bu jinoyat va agar qo'lga tushadigan bo'lsangiz, aksariyat hollarda qo'lga tushasiz. Omon qolsangiz agar, chunki jiddiy choralar ko'riladi chegarada bunday kirib kelayotganlarga, u yog'i nihoyatda xavfli, ya'ni jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Bedarak ketganlar ko'p, qachon qaysi hibsxonalarda yotganini ko'plarining bilmaymiz. Endi o'zi masalan yillar davomida kelmoqchi bo'lganlar bilan ham gaplashib kelaman, chunki ko'p yozishadi, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda, va kelib bu yerda tiqilib qolganlarni ham bilamiz, hibsda o'tirganlarni ham bilamiz, chunki ularning oilalari yordam so'rab murojaat qilishgan yoki bir amallab Meksikaga kelib olib keyin bu yoqqa qanday kirsam ekan deb o'ylanib o'tirganlar ham bor. Endi o'zim ko'p marta ulardan intervyular olishga harakat qilganman, lekin gaplashish qiyin, chunki odamlar o'zini ko'rsatgisi kelmaydi va kelib olganidan keyin hali hujjatlari joyida bo'lmasligi uchun yana yashirinib yurganlar ham bor. Ya'ni Amerikaga Meksika orqali kelib bu yerdan boshpana so'rab, o'sha arizasi ko'rib chiqilayotgan paytda Amerikaga kirib tanishlari bilan vaqtincha yashab yurganlar bor. Ya'ni mana shunday imkoniyat borligi uchun ham odamlar bu yerga intiladi. Lekin hammaning ham omadi chopavermaydi. Chegaraga kelib men o'z yurtimda hayotim xavf ostida, menga boshpana bering deganingizda har doim ham Amerika sizga ishonmasligi mumkin, chegara xizmatidan o'ta olmasligingiz mumkin, Amerikadagi tanishlaringiz borib sizni bu yerga olib kela olmasligi mumkin. Ya'ni bu nihoyatda qaltis va xavfli tavakkal.
Va men o'zim mana bugun ham kamida ikki odamga Facebookda va Instagramda bunday qilmang deb maslahat berdim. Lekin Islombek odatda odamlar baribir qilishadi. Sizdan maslahat so'rashadi, sizning vaqtingizni zoye ketkazishadi. Ochig'ini aytsam, ya'ni bilganidan qolmaydi. O'zboshimchalik ko'pincha mana shunday og'ir ishlarga, holatlarga, balolarga yetaklashi mumkin. Lekin shunday o'zbekistonliklar bor, ular nima qilib bo'lsa-da o'sha O'zbekistondagi borini sotib bo'lsa-da, hatto oilasidan voz kechib bo'lsa-da yoki farzandlari va turmush o'rtog'ining hayotini tahdid ostiga qo'yib bo'lsa-da kelishga harakat qilishadi. Va biz bilamiz shunday noqonuniy bizneslar bor, mana shunday uyushgan jinoyatchi tizimlar bor va ularning qo'lida ezilganlarni bilamiz, turmush o'rtog'ini ularga boy berganlarni bilamiz, bolalarni yo'qotganlarni bilamiz, o'zi halok bo'lganlarni bilamiz yillar davomida. Ya'ni bu aytganimdek, yana ham urg'u beraman, xavfli safar va buni qilmaslik kerak. Noqonuniy bo'lsangiz Amerikada ham sizga kuni yo'q, to'g'ri, Qo'shma Shtatlarda 12 millionga yaqin hisobda hujjatsiz immigrant bor. Lekin siz ulardan biriga aylanib olsa, mening ham ishlarim joyida bo'ladi. Men ham bemalol Qo'shma Shtatlarda yashab yurar ekanman deb tasavvur qilayotgan bo'lsangiz, xato qilasiz. Chunki har bir immigrantning boshidan nima o'tayotganini uning o'zi biladi. To'g'ri, bu yerda 10-15 yildan beri hujjatsiz yashayotgan immigrantlar bor. Ular bu yerda baribir kimningdir yordamiga tayanadi, balki kimdir unga ish bergan va boshini silaydi. Lekin bu degani siz ham ulardan birga aylanib qolishingiz mumkin degani emas. Ya'ni Qo'shma Shtatlarda noqonuniy immigrantlar hech kimga yoqmaydi. Islombek va bir amallab yashab yurganlariga qarab havas qilish noto'g'ri. Ko'pchilik vatandoshlarimiz uchun foydali suhbat bo'ldi deb o'ylayman. Hozircha savollarimiz shulardan iborat edi. Umuman Green Card, Amerika orzusi, Amerikada yashash va ishlash masalasi juda ham katta mavzu. Keyingi suhbatlarimizda ham bu mavzuni davom ettiramiz degan umiddaman. Rahmat javoblaringiz uchun. Xursand bo'ldik Islombek, omad hammaga.